Bunaqa antenna faqat maxsus xizmat avtomashinalari bo'lishi kerak, bu aka. Qiziqsangiz, hujjat qiling, ishga kiring. Qo'ying, davlatga, vatanga xizmat qiling. Bu hozir mumkin emas qonunchiligimizda. Bilasizmi? Ochinchi orqam. Davlat raqam belgisi belgilangan joyda turishi kerak. Ikkinchi kamchiligingiz. O'rnatgan lampochkangiz standart talablarga javob bermaydi. Uchinchi kamchiligingiz. Mana pastiga o'rnatganingiz ham to'g'ri kelmaydi. Yoqingda bir ikkovini ham. Tagini ham yoqing. Tumangan ana. Ko'rdingizmi? Bu chegara bilmaydi aka. Buni siz faqat palasasiga mahliyo bo'lasiz. Tepaga qaramaysizda, parazitni zasvetkani tepaga sochib, hammani ko'zini bo'yadi. Odamlar qiynalyapti aka. Siz ichida o'tiribsiz, bilmaysizda, sizni qarama qarshingizdan kelsa bilasiz. Market qilishadiki, o'zi shunday anov bo'lmaydi. Buni o'rnatish tartibi bor. Bu lampochkalar nostandart lampochka. Buni umuman o'rnatish mumkin emas. O'rnatish tartibi bor. Optik linza modullari bilan qayta jihozga ruxsat olib, ana atrajatorlarni bartaraf qilib, o'zini yorug'lik sochuvchi, yorug'lik taratuvchi linzalari bilan o'rnatiladi. Bu biroz qimmatroq, unga siz erinasiz. Yo'q, qarang. Yengilroq aylantini ko'rasiz. Instagramda videolarni ko'raman. Ko'rib turib qilmagansiz-da. Yo'q. Ishonay, mashinani sana aytib yo'q. Yo'q, yo'q. Usta aldab. Mana hozir men sizga jarima yozaman, ustaga aytasiz, to'laysiz. Siz to'laysiz, menga ishong, meni ishontirganingiz uchun deysiz. Hujjatlaringiz bor? Qani bitta ko'raychi. Teri bo'lamanda. Ha, endi antenna bor. Bitta bor, yana antennalar bor. Yana bitta antenna bor. Ko'p edi, sirena ham bor. Masalan, hammasi yo'l bezorlardan terib olingan. Tushundingizmi? Bering hujjatingizni. Buni sizlarga. Yoshingiz ham ko'p kichkina emas, yoshingiz katta ekan, yaxshi. Ana bo'ldi. O'zingiz haydab borasizmi jarima maydonchasigacha yo'q o'g'ri haydab boraymi? Bunaqa qarang. Bitta bo'lganda ham kechirmoqchi bo'lib turuvdim-da. Sizda oldi chiroqlaringiz ham bartaraf etilmagan-da. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 127-chi moddasi 2-chi qismi bilan chora ko'ramiz. Ish tartibi suddan chiqarib ochiq. Rahmat. O'z haydan keling. Sizda haydovchilik guvohnomasi bor, haydashga huquqingiz bor. Keling, o'tiring. Mana shu yerga shahar sudiga boraman. Yo'q, oshna antennani bartaraf qildik. Chiroqni qanday bartaraf qilamiz? Va'da beraman, aka. Shu bugun to'g'risi boraman deb aytganmiz. Va'da. Va'da. Yigitlik so'zi. Bo'l, tamom. Klinikaga kelgan ekansiz, bemoringiz bordir, boshqangiz bordir, to'g'ri tushundim. Bunda qilmang, may. Sizga jarima ham yozmadim. Olib borib jarima yozib, yopib qo'yishim kerak. Tushundingizmi? Yo'l qoidalariga amal qiling.